Sen ben bitti adamda öyle. Çünkü adamda abarmadım. Yollarda şermende bu meylik özbeyler toplayan Yurup'ta demezsin de. Fakat ek kişi vardı. Çünkü adam namıda. Bunlar hazı nazaretki aldık diye şey yaptı. Lekin bizge bunaka uzak vakti nazaret yana kança yeter. Kança biz az avukatsız oturamız ki. İltimos Shavkat Miromonovich bu narsani vazirlaringiz doirasida ko'rib chiqib, sizdan yana bir narsani iltimos qilamiz. O'sha Farg'onadagi Otabek degan odamga jiddiy chora ko'rishingizni iltimos qilamiz. Jiddiy, juda o'ta darajada, chunki bizi shuncha 2 marta keldi, siz ishchi komissiya qilib jo'natdi vazirlik, ishchi komissiyalar ham ijtimoiy xalqi berilmadi, kelib turib aytayaptiki, pasportlaringni olib qo'ygandi, pasportlar qaytarib berishi, pasportlaringni olib endi sekin qochib ketaverlar, bu firma ijtimoiy qila olmaydi, tugadi deyapti. Ishtirof boradi desak, ishtirofni biz jo'natamiz. Jab borsa to'lab qo'yasizlar deyapti. Biz o'shancha pulimiz bo'lgan Rossiyaga buni qilib davlat orqali kelmas edik. Rossiyaga o'zimiz ish topib kelgan bo'lardik, o'zimiz ishlagan bo'lardik. Pulsiz kelganimiz uchun mana shu holatda turibdi. Shuncha odamni mana uydagilar xijolat bo'lib yotibdi hozir uyda. Nima yeyasizlar, nima ichyapsizlar, qayerda turibsizlar? Endi ertaga ko'chada qolasiz. Havoni ko'ryapsizmi? Bu havoda qanday qilib ko'chada sovuqda qolishim yo'q, aqlimga sig'dira olmayman. Ikkita bolamiz bolnitsada yotibdi, koronavirus bo'lib ketdi. Bittasini telefon nomeri va hol-ahvol so'ralyapmiz. Ikkinchisini eshitmasini bilmaymiz. Ahvoli qanaqa, tirikmi, o'likmi, qaysi adresda yotibdi, hech nimani bilmaymiz. Skori chaqirgan paytim temperatura koronavirus borligini bilib turib, tan olishmadi firmadagilar. Firmadagilar umuman tan olmadi. Kecha kelgan bu, bizi firmadan deb turmay, shuncha bolani nimaga tiqib qo'yadi, karantinga tiqib qo'yadi, qo'rqqandan tan olmadi. O'zbek shunchalik xor bo'ladimi chet elda? Unda nima uchun pilot loyihani tashkil qilishdi bu vazirlikdagilar? Xabar olishmasa, qarashmasa, undirib berishmasa, bizdan undirib beryapsizlar-ku, uyimizga shtraflar jo'natyapsizlar, undirishyapti-ku. Ya qonun faqat bular uchunmi? Biz uchun basmi bu qonun? Bular uchun qonun yo'qmi? Faqat biz to'lashimiz kerak xolosmi vazirlikdagilar? Tashqi mehnat migratsiyasi vazirligi, Xo'jayev Baraka degan odam keldi komissiya sifatida 1.5 oy oldin. Hech narsa hal qilib ketolmadi. Oylik ham berilmadi. Oylikni qilib beraman deyapti dedi. Bolalarni 3-4 bolalar puli bor edi. Puli yo'qlarni ichiga olib ketdim desak, hal qilamiz, 5-yil olib ketamiz deyishdi. U bechara bolalar o'sha yerda qolib ketdi. Hozir qana uyga yetib oldim yo'q, bilmayman u bolalarni. İltimos Shavkat Miromonovich bunga e'tibor bo'lmasa ko'rib chiqishingizni iltimos qilamiz. Shuncha odam sizdan faqat sizga murojaat qila olamiz xolos. Ishonch qolmadi qolganlarga. Otabeylarga ham, Xo'jayev Barakalarga ham necha marta chiqdi ertalabdan beri ishonch qolmadi. Pulimizni bersin, bir minut turmaymiz bu yerda, ketamiz biz hammamiz. Patentimizni olib kela olmaymiz. Hozir patent olib kelsak yana pulga kuyamiz, chunki ikkinchi oy turibdi yana haqqimizda. Shu darajada bo'ladimi? Prezident yordam qilmasa bo'lmaydi. Ko'ryapsizlarmi? O'zbek shuncha odam uchun jon kuydiryapti. Brigadir bo'lgan shu odam. Nashatda meni pesamni yozgan Qorag'onada. Men kafil qo'yaman. Lekin kela bir kvadrat kafil qo'ymadim. Bir kvadrat. Men shunga achinaman xolos. Hech kim professiyasi bo'yicha ishlamadi. Biz mayli uni ham talab qilmadik. Mayli razrabochi bo'lib musor tozalashdi bolalar. Billa qildik shu ishlarni. Mayli biz ishladik, ishlash uchun kelganmiz. Ishni qizig'i yo'q deb aytganman men boshida bu firmaga. Biz ishlagani kelganmiz, oilaga kelganmiz. So'p, ular aytgan ishga kirdik. Aytgan joyiga bordik. 4 ta stroyka bo'yicha qo'ydi. Bo'lib-bo'lib qildik hammasini. Lekin hatto o'sha halol mehnatimizni pulini berisha olmayapti. Mana shuncha odam mana hammasi puli. Puli yo'qlar turibdi xolos. Birontasini puli bo'lsa mana patentini olganlari. Patentini olganlari ketdi o'zi joyini topib. Yalingisi kelmadi bularga. Bular ololmayapti, hech nima qila olmayapti. Yordam bersanglar so'raymiz sizlardan. Xizmatda prezidentimiz Shavkat Miromonovich bizga yordam berishni so'raymiz. Ko'chada qoldik-ku. Yordam bering ilojini boricha. Tog'a ko'ringlar, bir nima qilinglar, biz ko'chada qolib ketdik. Yordam beringlar sizga.